Yana amallarda qabul bo'lishligini alomatlari bor. Ya'ni Ramazonda ibodatlar qilindi. Ramazon ro'zasi tutildi, tahajjudlar o'qildi, Qur'onlar o'qildi, sadaqotlar berildi, zakotlar berildi. Mana shuni endi qabul bo'ldimi, bo'lmadimi? Buni alomatlarini aytgan. Alomatlari shu salaf solihlar aytgan ekanki, savabul hasanati al hasanatu ba'daha. Faman amila hasanatan summa atba'aha bi hasanatin kana zalika alamatu ala qabulil hasanatil ula. Amallarni qabul bo'lishligini belgisi, amallar qabul bo'ldimi bo'lmadimi alomati, shu hasanot, yaxshi amallar qilgandan keyin yana yaxshi amallarga muvaffaq bo'layotgan bo'lsa inson, bilsinki bu odamda amallari qabul bo'libdi. Shuning uchun salaf solihlar aytgan ekanki, shu solih amallar qilib chiqqandan keyin yana shu tahajjudda davom etyapti, yana nafl ro'zalarni tutyapti, xayrotlarda turgan bo'lsa, demak bilsin, avvalgi hasanoti, yaxshi amallari qabul bo'libdi. Shu uni belgisi. Endi kimdir shu hasanot, yaxshi ishlarni qildi, undan keyin fasodlarga kirib ketdi, ma'siyatlarga kirib ketgan bo'lsa, bilsinki uni amali rad qilindi. Alloh uni amalini qabul qilmadi-da, yaxshi amallardan keyin yana ma'siyatlarga, gunohlarga kirib ketdi. Shuning uchun Alloh taolo aytar ekanki, Moida surasida fa in tawallaw fa'lam annama yuridullohu an yusibahum bi ba'zi zunubihim. Fa in tawallaw, agar shu yaxshi ishlardan keyin yana yuz o'girib ketishsa, yana gunohlar, ma'siyat ko'chasiga kirib ketishsa, bilginki annama yuridulloh an yusibahum bi ba'zi zunubihim. Ular shu qilgan ba'zi gunohlari sababli ularga yana musibat berishni Alloh iroda qildi deydi. Demak, ularning qanaqadir gunohlari bor, o'zlari biladigan. Alloh taolo yana ularni shunaqa musibatlarga mubtalo qilib qo'yadi, shuni bilgin deyapmiz. Moida surasida. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu solih amallar qilingandan keyin ularni yana davom ettirishlik haqida, fazilati haqida ko'p hadislar aytgan. Shu hadislaridan Abu Ayyub al-Ansoriy roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis. Man soma Ramazona summa atba'ahu sittan min Shawval kana ka siyami dahr. Rivoyat Muslim. Kim Ramazonda ro'zasini tutadigan bo'lsa, undan keyin Shawval oyidan 6 kun unga ulaydigan bo'lsa, ittibo, ya'ni ergashtiradigan bo'lsa, qo'shadigan bo'lsa, kana ka siyami dahr. Dahr zamon, ya'ni 1 yil tutgan ro'zani savob beriladi dedi. Ya'ni shu 6 kun tutib qo'ysa, 1 yil ro'za tutganda savobini beradi. Demak, bu Alloh taoloning bandalarga rahmati.